Shuning uchun ayollarda eng yaxshisi, eng barakotligi eriga yuk qo'ymaydigani, erini toqatidan oshgan narsani talab qilmaydigani, kamchiqimroq bo'lgan ayol. Albatta bu darslarda muslima opalarimiz eshitishadi va xususan shularga atab tayinlangan darslar. Ayol kishi erda yarmi, oilani ustuni. Agar erkak kishining yarmi bo'lgan ayol dindor bo'lsa, hayotiga rozi bo'lsa, qanoatlansa, er taqvoda yurish oson bo'ladi. Agar teskarisi bo'lsa-chi? Bunaqa taqvodor ayol birodarlar erini gunoh ma'siyatga buyurmaydi, majbur qilmaydi. Falonchilarga uy qilib berasan, falonchilarga eshik qilib berasan demaydi. Erini haromga turtib qo'ymaydi. Bir ayol eridan falon pullik qimmat narsani olib berasan deb turib oldi. Isrof endi u narsa. Isrof. Er qarab turib, "Ey xotin" dedi. Jannatda shunday huri ayinlar borki, agar u huri ayinlardan bittasi yerga tushirib qo'yilsa, bu hurning nuri, go'zalligi quyosh bilan oyning nurini so'ndirib qo'yadi dedi. Endi seni deb ulardan voz kechganimdan ko'ra, ularni deb sendan voz kechib qo'yishim osonroq dedi. Seni aytganingni qilaman, seni ko'ngling cho'kib qolmasin deb haromga qo'l urganimdan ko'ra, seni haydab olib o'shalarni olganim ma'qul menga deyapti. Musulmon erkak agar xotinini talab qilayotgan narsasi harom bo'lsa yoki xotini qilib ber deyotgan narsa isrof bo'lsa, xotini qilib berasan deb talab qilayotgan narsa bu erni Allohning roziligidan uzoqqa ketkazib yuborayotgan bo'lsa, xotinini bunaqa talabiga itoat qilmaydi. Yoki buyrug'ini bajarmaydi desak, yana ham zamonbobroq bo'ladi. Bizning zamonamizdagi ayollar, birodarlar, mana Oysha onamizni zuhdini, zohidligini ko'rdingiz. Qo'liga shunaqa katta miqdordagi pul kelgan paytda olib qolmasdan tarqatib yuboryapti. Hozirgi zamondagi ayollarchi uyini bezashlik bilan ovora. Bu er jonivor eplab bir narsa qilib tomni yopdi, uyning ichiga kirib oldi. Bu erkakdan baxtli odam yo'q. O'zini tomi, o'zini hovlisi, xursand bo'lib yashaysa boshlanadi. Bilasizlar endi. Endi manoni qilib berasiz. Endi manoni qilib berasiz deydi. G'ing'ilaveradi, g'ing'ilaveradi, oxiri nima qiladi? Ammo mana shu ayollar, faqat uyini, dunyosini bezayotgan ayollar oxiratdagi ulushini, oxiratdagi nasibasini esdan chiqarib qo'ysa, o'lim soati kelgan paytda hamma narsasi qoladi bezatilgan. Hamma narsasi qoladi. Ikki qo'li bilan quruq ketadi birodarlar.